Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan bugungi sotuvdagi Matiz narxlari bilan birma-bir tanishib o'tamiz. Bu Matizni yili 2009-yil ekan. 145 ming kilometr yurgan probek. Narxi 35 million so'm deyilyapti. Savdolasa kelishtiradi. Telefon raqami 99 dik kod bilan 830 67 22. Bu Matiz 5 deyken yile 2007 yıl 230 bin kilometr yürgen 33 milyon sum narxlanı yaptı. Yani savdolasa geliştirip beradi. Telefon rakamı 93'lik kod bilan 222 22 31. Yana bitta oq Matiz sotiladi. Yili 2007-yil. Probegi 372 ming kilometr yurgan. Narxi 32 million so'm deyilyapti. Telefon raqami 93'lik kod bilan 762 49 88. Nexia'nın narxida Matiz borligiga ishonasizlarmi? Bor ekan. 2017-yilgi Best Matiz bor ekan, rangi oq. 89200 km yurgan. Narxi 5100 dollar deyilyapti. Hamma navorat qilingan bu mashinada. Hamma joyi zo'r turibdi, yangiday turibdi bu mashin. Narxi ham Nexia'nın narxiday turibdi. Telefon raqami 94'lik kod bilan 516 87 77. Yana bitta Best Matiz sotiladi. Rangi oq. Yili 2010-yil. 94 ming kilometr probeg yurgan. 35 milyon sum narxlanyapti. Yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Telefon raqami 91'lik kod bilan 239 92 55. Bu Matiz yili 2010-yil ekan, 410 ming kilometr yurgan probegi 33 million narxlanyapti. Telefon raqami 99'lik kod bilan 926 20 17.
Bu Matiz yili 2007 yil 30 milyon so'm deyilyapti. Yana savdolashib kelishasizlar. Telefon raqami 93lik kod bilan 229 66 26. Taksi uchun tayyor Matiz sotiladi. Hamma narsasi shu turishda, ustidagi bagajlari bilan. Yili 2004-yil, 310 ming kilometr yurgan probegi. Narxi 33 million so'm deyilyapti. Telefon raqami 93lik kod bilan 936 71 71. Matiz sotiladi. Yili 2006 yil 217 ming kilometr yurgan probegi. Narxi 30 million so'm. Rasmgimcha yaxshi tushirilmagan. Bunda Vikupga bor ekan, bemalol variantga gaplashib olsa bo'ladi. Telefon raqami 98lik kod bilan 776 17 74. Oq Matiz sotiladi. Yili 2004 yil 197 ming kilometr yurgan probegi 38 million so'm narxlanyapti. Yilda ishlab chiqarilgan oq Best Matiz sotiladi. Probegi 135 ming kilometr yurgan. Narxi 3800 dollar deyilyapti. Holati ideal. Telefon raqami 91lik kod bilan 911 88 24. Best Matiz sotiladi. Termizda ekan bu mashin. Yili 2009 yil 60500 km yurgan. Narxi 45 million so'm deyilyapti. Mashin holati ideal. Ichlari, tashqarisi hamma joyi zo'r turibdi. Bir qo'l haydalgan mashin. Tayoq yemagan, toza mashin ekan. Kraskasi ham toza deyilyapti. Telefon raqami 91lik kod bilan 583 78 85. Bu Matiz rangi radnoy sariq ekan. Yili 2014 yil. Probegi 182 ming kilometr yurgan. Narxi 39 million so'm deyilyapti. Telefon raqami 232 11 01.